Bugun Samarqandda yo'l infratuzilmasini yaxshilash, zamonaviy ko'rinishdagi yo'l belgilarini o'rnatish borasida keng ko'lamli ishlar amalga oshirilmoqda. Hozir biz Samarqand yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi maxsus ekspertatsiya montaj bo'limidamiz. Ushbu joyda Germaniyaning Atlas International kompaniyasi tomonidan homiylik asosida yuborilgan 140 ga yaqin mana bu kabi axborot ko'rsatkich yo'l belgilarini shahar ko'chalari bo'ylab o'rnatish uchun dastlabki tayyorlash ishlari olib borilmoqda. Aynı damda Samarqand şehrinin Buyuk İpak yolu hamda Mirzo Ulug'bek ko'chalari kesişken çorag'ida yo'nalishning dastlabki ko'rsatkich belgilari o'rnatilishi jarayonidamiz. Ushbu belgilar o'zining uzoq yillar har qanday ob-havo sharoitida bardoshliligi hamda sutkaning qorong'i vaqtida nur qaytarish xususiyatiga egaligi bilan eskilaridan ajralib turadi. Aynı vaqtlarda soatimiz millari tungi soat 1 ga yaqinlashganligiga qaramasdan Samarqand shahrining markaziy ko'chalari, ya'ni Mirzo Ulug'bek hamda Bo'ston saroy ko'chalari kesishgan chorrahada yo'l ko'rsatkichlarini o'rnatishlari olib borilmoqda. Jarayonlarni birgalikda kuzatamiz. Samarqand shahriga sayohatga keldingiz. Sizda birdaniga shahar hududini piyoda sayr qilish g'oyasi paydo bo'ldi. Siz yangi qurilgan aeroport, Amir Temur maqbarasi, Registon maydoni va boshqa tarixiy obidalar haqida ko'plab ma'lumotlarga egasiz. Faqat ushbu tarixiy joylarga qaysi yo'llar olib borishini bilmaysiz. Ushbu vaqtda sizga yo'llarda o'rnatilgan yo'l ko'rsatkichlari juda ham foyda beradi. Ayni vaqtlarda Samarqand shahrining Bo'ston saroy ko'chasida 118 yo'l yotiq chiziqlarini chizishlari amalga oshirilmoqda. Hurmatli haydovchilar, har bir chiziqning o'z mohiyati bor. Qoidalarga rioya qiling.